Eng olis sayyora qaysi? Pluton. Yerga o'xshash qattiq sayyora. Lekin u yerdan 5 trillion 899 million kilometr olisda joylashgani sababli uning aynan nimalardan tarkib topganini aniq bilmaymiz. U quyosh sistemasidagi eng kichik va eng yengil sayyoradir. Diametri 3000 kilometr. U oydan ham kichik. Plutonning quyosh atrofidagi yo'li yalpoq aylanasini eslatadi. Boshqa sayyoralarnikidan farq qiladigan orbitasi tufayli ham u ayni paytda quyoshga Neptunga nisbatan yaqin turibdi. Bu u yana quyosh sistemasining eng olis sayyorasiga aylanadigan 1999-yilgacha davom etadi.